Azizjonlar, Gulnozaxonni klinikalaridan chiqdim. Bitta klinikada uch xonali дом ni ga ketadigan pulli оборудование qo'yilgan sizlarni bolajonlaringlar uchun. Ya'ni sizlarni deganim o'sha logopedga muhtoj, ЗПР, autizm bilan kasallangan bolajonlar, ЗРР, o'sha речь da ushalishlar, задержка lar bo'layotganligi. Aksiyada man hozir sanaganimda 5-6 ta narsani hisoblayman, aslida 8 ta narsaga aksiya qilyaptilar. Noyabr va dekabrga bu действовать qiladi. Gulnozani profillarini qoldirdim. Manimcha, 300 000 so'mga hozir bitta общий massaj o'zi, manimcha, 300 000 bo'lib turibdi shekilli. Hop, oldiga ЛФК, nimadir qo'shganda bu yerda sakkizta narsani hisobladim. Барокамера ham kiryapti ichiga. Qizlar, fursatni qochirmanglar, 300 000ga sakkizta.